Yaponiyalik bir o'quvchi universitet o'qish uchun Amerikaga bordi ekan. Yaponiyadan o'qish mukofoti ilib o'qigan, dardi faqat o'qishli bo'lgan bu o'quvchining ortiq kiydigan kiyim-kechak yo'q, butun yil o'xshash kiyim bilan yuriydi ekan. Bir kun bu bolaning ko'ngligining tugmasi tushib qoldi ekan. Bu tushib qolgan tugmaning o'rniga kola qutusining og'zidagi halqani o'rnatib oldi ekan. Bu ahvol butun universitetga pur ketib, kishilarning masxarasiga uchraydi ekan. Gerçi bu ahval ko'nglini yerim qilsa-mu, bu bola ko'ngliga qadib olish uchun tugma olmay mushbet yuriyverdi ekan. O'qish bitirdigan vaqtida ko'pchilikning oldida bu tugma haqida shunday izohat berdi ekan. Nemishqa bir tugma ilib ko'nglimning o'rnini qadib olmay men masxara qilishinglarga yo'l qo'yganligimning sababini bilamsizlar? Hiroshimada xalqimni qatliam qilgan davlatga bir tugmaning pulini berishni xohlamayman. Mening topgan pulimning bir tiyinini xalqimni qirg'anlarning yonchiqiga solg'im yo'q. Bu davlatdan bir tugmaning pulini xajlamay ayrilganligimdan nihoyat xushalman deydi ekan. Kunimizdagi realliklarni ko'z oldimizga keltirganimizda bu voqelikdan oladigan haqiqatan ko'p darsimiz bor. Atalmish vatanning ta'mi, vatanning purqi nomi bilan akaldirgan va iste'mol qilayotgan asli Xitoyning purqi singan shu axlat, shubilik yemeklarni yeyishdan to'xtaganda, aqlimiz bulg'anishdan to'xtaganda, balki bu masalalarni texim yaxshi o'ylana olamiz.